Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Siz ko'rish kerak kanaldasiz. Bugungi savollar sizni ancha o'ylantirib qo'yishiga ishonaman. Shunday ekan, savollarni eshitish uchun qulay joylashib oling. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Axir sizdan like va obuna bizdan yangi savollar. Video oxirida nechta savolga to'g'ri javob berganingizni yozib qoldiring. Unda biz birinchi savolni boshlaymiz. Bir vaqtda ikki mamlakat politsiyachilariga qo'ng'iroq bo'lib, qotillik sodir etilgani haqida aytishdi. Ushbu holat ikki davlat chegarasida sodir bo'lgandi. Ikki davlatdan kelgan politsiyachilar jinoyat sodir etilgan joyga kelishganda, shuni ko'rishdiki, qotillik ro'y bergan mashina ikki davlatning chegarasida to'xtagan ekan. Endi qaysi davlatning politsiyachilari bu jinoyat bilan shug'ullanishlari kerak bo'ladi? A davlatning politsiyachilari bu ish bilan shug'ullanmasliklarini, sababi ularda bu uchun bo'sh vaqt yo'qligini aytishdi. B davlatning politsiyachilari esa ko'rinishdan qotil A davlatda yashiringan. Shu uchun bu ish bizga tegishli emas deyishibdi. Bu muammoni bartaraf etish uchun maxsus agent chaqirilibdi. U mashinani ko'rishi bilan qaysi davlat bu qotillik bilan shug'ullanishi kerak ekanligini aytibdi. Siz esa bu qaysi davlat ekanligini topa olasizmi? Bu mashina qotillik vaqtida harakatda bo'lgan. Bundan kelib chiqadiki, u B mamlakatdan A mamlakatga yo'l olgan edi. Bundan kelib chiqadiki, haydovchi B mamlakatda o'ldirilgan. Mashina esa ikki davlat chegarasida to'xtab qolgan. Endi esa sizni diqqatingizni sinab ko'ramiz. Hozir sizga ko'rsatilayotgan rasmlar ichidan o'zga sayyoralikni topishingiz kerak. Lekin aytib o'tay, ular bu safar juda yaxshi niqoblanishgan. Unda boshladik. Mana o'zga sayyoralik, janob yashil quloq. Ana endi boshqasiga o'tamiz. Bu yerdagi odamlar oddiy odamlar. Ammo bu itda antenna nima qilyapti? Orqadagi bu odam nega skafandr kiyib olgan? Yoki shu kiyimni o'rganib olganmikan? Xo'sh, o'zga sayyoralikni sekundlar ichida topib qo'ydingizmi? Unda u qayerda ekanligini kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa keyingi savolga o'tamiz. Michael juda ham kuchli xaker edi. U bir boy odamning maxfiy buyurtmasini bajarib berdi. Shundan keyin uni butun boshli politsiyachilar va detektiv agentlar izlashdi. Shu uchun Michael ulardan qochib issiq o'lkalarga uchib ketdi. U dam olib yurganda maxsus agentlar uni ancha vaqt izlashdi. Michael uyiga qaytmoqchi bo'lganda bu haqda agentlar xabar topdi va uni aeroportning o'zida qo'lga olishga qaror qilishdi. Ular xakerga o'xshaydigan 3 kishini hibsga olishdi va so'roq qilishdi. Birinchi gumonlanuvchi oddiy o'qituvchi ekanligini, Italiyaga singlisinikiga mehmonga borib kelganini aytdi. Ikkinchisi esa Alyaskada ekspeditsiyada bo'lganini, shu uchun juda ham charchaganini aytdi. Uchinchisi esa hozirgina Turkiyadan uchib kelganini, bu yerda nima bo'layotganini tushunmayotganini aytdi. Javoblardan so'ng agentlar gumonlanuvchilarning somkalarini tekshirishibdi va xakerni topishibdi. Xo'sh, siz ham topdingizmi? Xo'sh, sizningcha kim xaker? Bu sumkaning egasi Alyaskada bo'lganini aytdi. Bilasizki, Alyaska juda ham sovuq joy, ammo uning sumkasida plyajga borganda kerak bo'ladigan narsalar bor. Hacker Michael ham dam olgani issiq davlatga uchib ketgandi.
Bir kuni Kevin uning xotini Liya dugonasiga mehmonga ketgan vaqtda qizi Molly bilan birga qoldi. Liya kechga uyga kelgach, uyda hech kim yo'q edi. Kevinning telefoni esa o'chirilgandi. Shu uchun Liya detektivga qo'ng'iroq qildi. Bir necha soatdan so'ng detektiv Kevinni uydan uncha uzoqda bo'lmagan parkda o'lik holda topdi. Ammo Molly yo'q edi. Politsiyachilar ancha vaqt Mollyni qidirishdi, ammo topa olishmadi. Liya esa o'zi yolg'iz yashardi va doim xafa yurardi. Ammo oradan 20 yil o'tgach, politsiyachilar Liyaga qo'ng'iroq qilishdi va uning qizi bo'lishi mumkin bo'lgan 3 qizni topishganini aytishdi. Liya esa bundan juda ham xursand edi. Endi siz Liyaga ozroq yordam berib yuboring. Qaysi bir qiz Liyaning qizi Molly? Bu qizning sochining rangi xuddi otasi Kevinning sochining rangi bilan bir xil. Ko'zlari va yuzidagi holi xuddi onasi Liyadek. Menimcha bu ona va qiz hozir juda ham baxtli. Ana endi diqqatli detektivlarimiz uchun yana bir ajoyib topshiriqlar. Rasmdagi xonalarga qarab, ulardan qaysi birida super qahramon yashashini topa olasizmi? Bu yerda super qahramon Flashning oyoq kiyimi turibdi. Axir bu Supermanning yopinchig'i-ku. To'g'ri. Balkin boshqa super qahramonlarda ham bunday yopinchoq bo'lishi mumkin. Demak, har qanday holatda ham bu yerda super qahramon yashaydi. Bu safar esa bu yerda Thorning bolg'asi yashirilgan edi. Liza va Kevin turmush qurishganiga 20 yil bo'lgandi, ammo biror marta ham bir-biridan uzoqda bo'lishmagandi. Kevin yoshligidan surfing bilan shug'ullanib ko'rishni orzu qilardi. U biror bir orolga borib, surfing bilan shug'ullanib ko'rishni xohladi. Ammo Liza ishidan hech qanday javob ola olmadi. Shu uchun Kevin yolg'iz ketadigan, surfing bilan shug'ullanib bir haftadan so'ng qaytib keladigan bo'ldi. U tezda hamma narsasini yig'ishtirdi. Okeanda uzugini yo'qotib qo'ymaslik uchun uyda qoldirdi va aeroportga ketdi. Liza esa yolg'iz uyda qoldi. 2 soatdan so'ng Kevin uyga kirib keldi va uyda qanaqadir hujjatlarni unutib qoldirganini aytdi. Ammo Liza bir qarashdanoq bu uning eri emasligini bildi. Xo'sh, siz Liza buni qayerdan bilganini topa olasizmi? Kevin uzugini yo'qotib qo'ymaslik uchun uyda qoldirgandi. Ammo bu erkakning qo'lida esa uzuk bor. Ko'rinishidan bu niqoblanib olgan o'g'ri bo'lishi mumkin. Endi esa sizga biror bir buyumni yoki bir narsani aytamiz. Siz esa rasmdagi barcha biz aytgan narsani topishingiz kerak. Demak, birinchi surat. Bu yerda nechta olma bor? Hammasi bo'lib 6 ta. Mana ular joylashgan joylar. Ana endi keyingi rasmga o'tamiz. Bu yerda nechta mushuk bor? Beshta mushuk bir suratda. Juda yaxshi. Endi nechta basketbol to'pi bor? Juda ham oson bo'ldi deb o'ylayman.
7-da edi. Bu rasmda nechta to'tiqush bor? Xo'sh, hammasini topa oldingizmi? Hammasi bo'lib 6-ta to'tiqush bor edi. Sizga hozirgi video yoqdi degan umiddaman. Endi siz kommentariyada nechta savolga to'g'ri javob berganingizni yoki nechtasiga javob bera olmaganingizni yoki biror nima deb yozib qo'ying. Biz siz savollarni qanchasiga to'g'ri javob bera olayotganingizni bilishni istaymiz. Hozirgi video shu edi. Keyingisida ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling va oilangiz baxtiga doim sog' salomat bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.